Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan shahar ko'chalarida yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchilar transport vositalarini tekshirishga oid reyd tadbiri o'tkazildi. Mana bu Nexia avtomashinasi yo'lovchi tashish faoliyati bilan aholiga xizmat ko'rsatuvchi MTJ sifatida ro'yxatdan o'tgan, ammo haydovchi tibbiy ko'rikdan, transport vositasi esa texnik ko'rikdan o'tmaganligi hamda avtomobil shinalari me'yordan ortiq yedirilib ketgani aniqlandi. Samarqand shahar Talabalar xiyoboni ko'chasida Terminal Lux MTJ ga tegishli bo'lgan Nexia rusumli 30081 TTD davlat raqam belgili transport vositasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi kunlik yo'l varaqasiga texnik ko'rik va tibbiy ko'rikdan o'tmasdan transport vositasini boshqarib yurganligi aniqlandi. Hamda transport vositasi Vazirlar Mahkamasining 139-sonli qaroriga mos kelmasligi aniqlanib, transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi maxsus evakuator yordamida jarima maydonchasiga olib borib qo'yiladi. Ushbu avtobus ham Nexia bilan bog'liq holat qayd etildi. Avtobus ham, haydovchi ham ertalabki ko'rikdan o'tmagan. Uning ustiga jarimalardan qarzdorligi ham mavjud ekan. Haydovchi Mirzo Ulug'bek ko'chasida to'xtatib tekshirilganda transport vositasi mavsumiy texnik ko'rikdan o'tmaganligi, transport vositasining shinalari me'yordan ortiq yedirilib ketganligi, bundan tashqari haydovchining 5 ta qarzdorligi mavjudligi, vaqtida jarimalarni to'lamaganligi aniqlandi. Hamda haydovchiga nisbatan hozir ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina jarima maydonchasiga qo'yiladi. Mana bu Lacetti esa yo'l varaqasiz yo'lovchilarni tashish bilan shug'ullanayotganligi ma'lum bo'ldi. Lacetti 30N685CA avtomashinasi to'xtatib tekshirganda haydovchi yo'l varaqasiz yo'lovchi tashish bilan shug'ullanayotgani aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzib, maxsus evakuator orqali jarima maydoniga yuboriladi. Avtobuslar doim yo'lovchi bilan gavjum bo'ladi. Shuning uchun ular to'liq talablarga javob berishi lozim. Ushbu avtotransport vositasining old oynasi yorilgan, yoritish chiroqlari talablarga javob bermaydi va shinalari yaroqsiz ahvolga kelib qolganligi aniqlandi. Talabalar xiyoboni ko'chasida yo'lovchi tashuvchi faoliyat bilan shug'ullanuvchi Aziz Hilola Avtotrans MTJ'ga qarashli Isuzu rusumli 30924 ABA davlat raqam belgili avtobusni to'xtatib tekshirganimizda transvoza oldi qismi laboviya yorilgan. Ko'rib turganingizda chiroqlari yaroqsiz ahvolga kelgan. Texnik nosoz transport vositasini vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yamiz va tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalari doim soz va haydovchisi ham hushyor bo'lishi lozim. Ular faqat o'ziga emas, avtomashina ichida bo'lgan barcha fuqarolar xavfsizligi uchun javobgarligini unutmaslik joiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining reja topshirig'iga asosan navbatdagi tadbirlar Qashqadaryo viloyatida tashkil etildi. Unga asosan viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan hududlarda o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida bir qancha yo'l harakati qoida buzarliklari aniqlanib, qonunchilikda belgilangan tartibda rasmiylashtirilmoqda. Maxsus reyd tadbirlariga Samarqand hamda Surxondaryo viloyatlaridan yo'l patrul xizmati xodimlari ham jalb qilindi. Maqsad harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, jinoyat huquqbuzarlik va sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olishdan iboratdir. Shu o'rinda raqamlarga to'xtalsak, 45 ta holatda svetoforning taqiqlovchi chirog'ida harakatlanish, 30 marotaba harakat davomida telefonda foydalanish, 50 ta holatda avtomashinani noqonuniy qayta jihozlash, 4 ta holatda esa davlat raqam belgisiz transport vositasini boshqarish holatlari aniqlangan bo'lsa, bundan tashqari ayrim haydovchilar tomonidan spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda transport vositasini boshqargan, belgilangan talablarga rioya qilmagan 300 yaqin transport vositalari vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Xulosa qilib aytganda yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Zero bu bilan siz o'zingiz va o'zgalar hayotini turli baxtsiz hodisalardan saqlagan bo'lasiz.